Va nihoyat 12 kilovat gibrid invertor hamda 20 kilovatli litiy железо fosfat original akkumulyatorlar bilan o'rnatib bitirilgan obyektimizni topshirdik. Ko'pchilikda savol tug'iladi: man gibrid invertor o'rnatmoqchiman, akkumulyator ham qo'ymoqchiman, lekin hozir quyosh panel qo'yishga toqatim yo'q, pulim yetmaydi, shu holatda ham foydalansam bo'ladimi, deb so'rashadiyu. Albatta bo'ladi. Mana bu invertorimizni shunchaki UPS sifatida o'rnatib qo'yganmiz. Buni funksiyalarini tanishtiraman. Ham quyosh panel o'rnatsa bo'ladi, ham akkumulyator o'rnatsa bo'ladi, ham davlatga ham sotadi va uy ham elektr toki bilan qanchadir miqdorda ta'minlaydi. Bemalol o'rnatsanglar bo'ladi. Buni o'rnatayotganda bitta narsani yana ta'kidlab o'taman: invertor bilan akkumulyatorni oraliq masofasini o'rtacha yarim metr qilishinglarni tavsiya qilaman. Bu kitobida ham yozilgan, instruksiyasida. Va uni kontaktlarini maksimal darajada mukammal qotirish kerak, qizib ketishi kerak emas. Заземление albatta bo'lishi shart. Заземление bo'lmasa, bu judayam nobop holatda bo'ladi, chunki har xil holat bo'lishi mumkin. Va albatta buni monitoring qilish uchun telefonga ulab bersanglar, mijozinglar har doim uni ko'rib, kuzatib turadilar. Hozir man sizlarga buni ko'rsatib beraman. Ho'p, mana bu yerda uyi remontiga alohida baho berib qo'yasizlar, o'ta did bilan qilingan bu xonadon. Mana monitoringda bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Quyosh panel o'rnatilmagan, ko'rasizlar, bu yerda yo'q. Akkumulyator zaryad olyapti hamda mana uyi ham qisman bo'lsa ham ta'minlab beryapti. Котёл lar manimcha ulangan. Xo'sh, generatorlarni ham ulasa bo'ladi, bunga bemalol monitoring qilsa bo'ladi. Mijozimiz xohlagan paytlarida quyosh panelni o'rnatib olsalar bo'ladi. Lekinchi mani ishimdan tashqari bu yoqda elektrik ishlagan, слаботочник ishlagan va santexnik akalarimiz ishlashgan. Ularni ishligiga alohida baho berib qo'yasizlar. Man katta щит ni ochmayman, chunki bu mani ishim emas. Man bu yerda faqat jamoam bilan invertor va akkumulyator o'rnatib berganman. Agar mehnatimiz va maslahatlarimiz, berayotgan ma'lumotlarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, mana bu narsani bosib qo'ysanglar, xursand bo'lamiz. Fikringlarni izohlarda yozib qoldiringlar. Yana nimalar sizlarga qiziq.